yurtdoshlar, chaqirmayapsizlarmi? Ramazonlarda, karantinlarda yaxshi o'tkazyapsizlarmi? Demak, biz Target xususiy bandlik agentligi Germaniyadagi vakilimiz Alisher Qodirov tomonidan webinar uyushtiryapmiz. Demak, webinarning mavzusi Germaniyada qanday qilib ishga borish, o'qishga borish Germaniyaga, Germaniyada yashash shart-sharoitlari, oyliklari qanaqa, qonunlari qanaqa. Mana shu yuzasidan biz webinar tashkillashtiryapmiz. Webinarimiz mutlaqo bepul olib boriladi. Barchalaringizni, qatnashchilaringizni kutib qolamiz. Qanaqa qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, hozirdan uje qog'ozga yozib olib, uje yaxshi-yaxshi savollar bilan murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Xabaringiz bor, Germaniya 1 mart sanasidan boshlab O'rta Osiyodan ishchilarni olish imkoniyatini bergan. Shundan ekan, hozir bizni fuqarolarimiz uchun juda ham zo'r imkoniyat Germaniyaga borib ishlash uchun. Faqatgina karantin ozgina qoldi, karantin xudo xohlasa tez kunlarda ochilib ketadi va albatta uje Germaniyaga ketish xatti-harakatlari boshlab yuboriladi. Demak, ungacha Germaniya haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun qanaqa ishlar bor, bu yerga qanday qilib borib ishlash mumkin, shu to'g'risida webinarimizga qatnashib ma'lumotlar olib turishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta nemis tilini parallel o'rganib borishingiz kerak. Buni ko'p bora takrorlab aytyapmizki, chunki nemis tilini bilgan insonga Germaniyada ish topish juda ham oson bo'ladi. Bizga ham, misol uchun, biz sizga Germaniyada ish qidiradigan bo'lsak, nemis tilini biladigan odamga ish topishimiz juda ham oson bo'ladi. Demak, webinarimiz 29 aprel kuni 20:00 da, kechki vaqt 20:00 da bo'lib o'tadi. Webinarimiz Zoom programmasi orqali o'tkazamiz. YouTube'ga ham promo efir qilamiz. YouTube orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Zoom programmasining yaxshi tomoni, siz ovozli va video orqali bemalol savol yo'llash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shuning uchun hozirdan Zoom programmasini telefoningizda agar o'rnatmagan bo'lsangiz, o'rnatishingizni maslahat beraman. Va Instagramda ham harakat qilamiz. Instagramda ham promo efir qilib o'tkazishga. Parallelni Instagramda ham promo efir, YouTube'da va Zoom programmasi orqali bo'ladi. Demak, Instagramni siz ovozli xabar yo'llamaysiz, faqat SMS yozishingiz mumkin bo'ladi. Biz Zoom programmasini yo'lga qo'ydikki, siz ovozli xabar bilan bemalol yo'llash imkoniyatingizga ega bo'lasiz. Demak, barchalaringizni webinarimizda kutamiz.